Moskvada migrantlar uchun mehnat patentining narxi qimmatladi. Toshkentda yangi quriladigan avtobus bekatlarida bepul Wi-Fi bo'ladi. O'zbekistonda 1-yanvardan boshlab pasporti biometrik bo'lmagan fuqarolar jarimaga tortiladi. O'zbekistonda 2020-yilning ilk 18 soatida 1111 nafar chaqaloq dunyoga keldi. Piterda migrantlarni vaqtincha saqlash markazida 161 o'zbekistonlik bor. O'zbekistonda 1-fevraldan maosh va pensiyalar oshadi, ammo jarima va yig'imlar miqdori oshmaydi. Putin so'nggi 6 yilda ilk bor Ukraina prezidentini yangi yil bilan tabrikladi. O'zbekistonda to'y marosimlarini o'tkazish bo'yicha yangi tartib kuchga kirdi, lekin bu tartibni buzganlik uchun jazo yo'q. O'zbekiston armiyasining jangovar qudrati 2019-yilda 2 barobarga oshdi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Ozib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozimoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog'-sog'dorlikni tavsiya qilamiz. Moskvada migrantlar uchun mehnat patentining narxi qimmatladi. 2020-yilda Moskva hududida xorijiy fuqarolarning ishlash huquqi uchun patent 7%ga qimmatladi. Tegishli tuzatish Moskva shahar dumasi tomonidan Rossiya poytaxtining soliq qonunchiligiga kiritildi. 2020-yilda xorijiy ishchilar 2019-yildagi 5000 rubl o'rniga oyiga 5350 rubl to'laydigan bo'ldi. O'z navbatda 2018-yilda hujjat narxi 4500 rublni tashkil qilgan. Ukraina, Moldova, Ozarbayjon, Tojikiston va O'zbekiston fuqarolari 2015-yildan beri Moskva hududida ishlash uchun patent oladi. Moskva iqtisodiy siyosat va rivojlanish departamentining dastlabki hisob-kitoblariga ko'ra, 2019-yilda xorijiy fuqarolardan patent uchun soliq ko'rinishidagi daromaddan byudjetga tushum 18 milliard rublga yetdi. Dekabr oyi o'rtalariga kelib 427 ming kishi hujjatga ega bo'ldi. Toshkentda yangi quriladigan avtobus bekatlarida bepul Wi-Fi bo'ladi. Toshkent shahrida namunaviy dizayn asosida avtobus oraliq bekatlarini tashkil etish to'g'risidagi qaror loyihasi muhokamaga qo'yildi. Unda oraliq avtobus bekatlarining namunaviy dizaynini quyidagicha belgilash taklif etilgan. Hujjatga bekatlar joylashtiriladigan yer uchastkalarini tadbirkorlik faoliyatini amalga oshirish uchun muddatli foydalanish huquqi asosida vaqtinchalik ijaraga berish tartibi to'g'risidagi nizom ham ilova qilingan. Unga ko'ra bekatlarni ijaraga olishni istovchi jismoniy va yuridik shaxslarga quyidagi talablar qo'yiladi. Aholi uchun bepul internet tarmog'i, avtobuslar qatnov jadvali va kelish vaqtini ko'rsatuvchi elektron tablo, kuzatuv kamerasi ma'lumotlarini saqlash xotirasiga ega bo'lgan milliy hunarmandchilik yoki zamonaviy dizayndagi o'rindiqlar, chiqindi tashlash qutulari, mobil qurilmalar quvvatlash manbai, imkoniyat cheklangan shaxslar uchun maxsus pandus, talabgor bekatdan foydalanish davrida bekat devori va peshtoqlariga reklama joylashtirishi, cash-in va cash-out funksiyalarga ega bankomatlar va vendor qurilmalari QR shtrixli kod orqali elektron kutubxonalarni o'rnatish huquqiga ega bo'ladi. O'zbekistonda 1-yanvardan boshlab pasporti biometrik bo'lmagan fuqarolar jarimaga tortiladi. O'zbekiston hukumatining 2018-yil 30-iyundagi qaroriga muvofiq, O'zbekiston fuqarosining biometrik bo'lmagan pasporti amal qilish muddati O'zbekiston hududida 2019-yil 31-dekabrga qadar chet el hududida pasportning amal qilish muddatiga qadar etib belgilangan edi. 2020-yil 1-yanvardan boshlab faqat biometrik pasportlar amalda bo'ladi. Eski nobiometrik namunadagi fuqarolik pasportining yangisi biometrikka almashtirmagan fuqarolar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 223-moddasi 1-qismiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorining 2-dan 1 qismidan 3 baravarigacha jarima to'lashga majbur bo'ladi.
O'zbekistonda 2020-yilning ilk 18 soatida 1111 nafar chaqaloq dunyoga keldi. 2020-yilning 1-yanvar kuni soat 18:00 holatiga ko'ra O'zbekistonda 1111 nafar chaqaloq tug'ildi. Bu haqda Sog'liqni saqlash vaziri matbuot kotibi Furqat Sanayev ma'lum qildi. Taqqoslash uchun O'zbekistonda 2019-yilning 1-yanvar kuni soat 19:00 gacha 1442 nafar chaqaloq dunyoga kelgandi. Yangi yilning dastlabki 18 soatida dunyoga kelgan chaqaloqlarning 572 nafari o'g'il bola, 539 nafari esa qiz bola bo'lib, eng ko'p bola Samarqand viloyatida 141 nafar dunyoga keldi. Shuningdek, yangi tug'ilgan chaqaloqlar reytingi bo'yicha Farg'ona viloyati 137 nafar va Qashqadaryo viloyati 134 nafar kuchli uchlikni to'ldirgan. Piterda migrantlarni vaqtincha saqlash markazida 161 o'zbekistonlik bor. Tashqi ishlar vaziri ular haqida axborot berdi. O'zbekistonning Sankt-Peterburgdagi bosh konsulxonasi va O'zbekiston tashqi mehnat migratsiyasi agentligi vakolatxonasi xodimlari 30-dekabr kuni Krasnoselskiy tumanida joylashgan xorijlik fuqarolarni vaqtincha saqlash markazida bo'ldi. Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, bu yerda 161 nafar O'zbekiston fuqarosi saqlanmoqda. Ulardan 53 nafari bir oydan ko'p vaqt davomida avia chipta xarid qilinishi va mamlakatdan chiqarib yuborilishi uchun sud qarorini ijroga o'tkazilishini yoki qaror ustidan qilingan shikoyatning yuqori turuvchi sud tomonidan ko'rib chiqilishini kutmoqda. O'zbekistonda 1-fevraldan maosh va pensiyalar oshadi, ammo jarima va yig'imlar miqdori oshmaydi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 30-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasining 2020-yil uchun O'zbekiston Respublikasining davlat byudjeti to'g'risidagi qonun ijrosini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzolagani haqida xabar berilgan edi. Unga ko'ra, 2020-yil 1-fevraldan byudjet muassasalari xodimlarining ish haqqi va pensiyalar miqdori 7%ga oshiriladi, biroq bazaviy hisoblash miqdori o'zgarmaydi. Bu soliqlar, yig'imlar, jarimalar, davlat bojlari va ko'rsatilayotgan davlat xizmatlari uchun to'lovlar miqdori o'zgarmasligini anglatadi. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda 2019-yil 1-sentyabrdan eng kam ish haqqi o'rniga mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori muomalaga kiritildi. Ayni vaqtda bazaviy hisoblash miqdori ham joriy etildi. Bazaviy hisoblash miqdori quyidagilarni aniqlash uchun qo'llanadi: soliqlar, yig'imlar, jarimalar, davlat bojlari va ko'rsatilayotgan davlat xizmatlari uchun to'lovlar miqdorini, tadbirkorlik faoliyatining muayyan turi bilan shug'ullanish uchun patent to'lovlari hamda qonun hujjatlarida belgilangan boshqa to'lovlar miqdorini. Putin so'nggi 6 yilda ilk bor Ukraina prezidentini yangi yil bilan tabrikladi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin 31-dekabr kuni Ukraina yetakchisi bilan telefon orqali muloqot qildi. Suhbat Ukraina tomoni tashabbusi bilan bo'lib o'tgan. Zelenskiy va Putin gaz tranziti bo'yicha yangi shartnoma hamda yaqinda Kiyev va Donbas o'rtasida asirlar almashinuvi muhim ahamiyatga egaligini qayd etib o'tgan. Shuningdek, ikki davlat yetakchilari bir-birlarini yangi yil bilan qutlagan. Meduza'ning qayd etishicha, Putin ketma-ket 6 yildan beri Ukraina prezidentlarini yangi yil bilan tabriklamayotgan edi. Rossiya prezidenti ukrainalik hamkasbiga so'nggi bor 2013-yil dekabrda tabrik yo'llagan, o'shanda Ukraina prezidenti Viktor Yanukovich edi. O'zbekistonda to'y marosimlarini o'tkazish bo'yicha yangi tartib kuchga kirdi. Lekin bu tartibni buzganlik uchun jazo yo'q. Oliy Majlis palatalar tomonidan 14-sentyabrda to'y-hashamlar, oilaviy tantanalar, maraka va marosimlar marhumlarning xotirasiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilishini tartibga solish tizimini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qo'shma qaror qabul qilingan. Ushbu qarorning nizomi bilan oilaviy tadbirlarni o'tkazish bo'yicha yangi tartib o'rnatilgan edi. Ayni vaqtda ushbu talablarni buzganlik uchun hozircha hech bir javobgarlik nazarda tutilmagan. 2019-yil oktyabrda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga
to'ylar, oilaviy an'analar, maraka va marosimlar o'tkazish tartibini buzish deb nomlangan yangi moddani qo'shish to'g'risidagi qonun loyihasi jamoatchilik e'tiboriga havola qilingan edi. Agar qonun muhokama uchun e'lon qilingan tahrirda qabul qilinsa, u holda to'y va marosimlar o'tkazish nizomini buzgan shaxslar bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobari 1 yanvar holatiga ko'ra 2 million 230 ming so'm. Marosim o'tkazilgan joy egalari esa 30 barobari 6 million 690 ming so'm miqdorda jarimaga tortilishi mumkin. O'zbekiston armiyasining jangovar qudrati 2019-yilda 2 barobarga oshdi. O'zbekiston Mudofaa vazirligi tizimida 2019-yil davomida bir qator islohotlar amalga oshirildi. Harbiy xizmatchilar tomonidan xalqaro maydonlarda yuksak natijalar qayd etildi. O'zbekiston Qurolli kuchlari axloqiy ruhiy ta'minot konsepsiyasi tasdiqlandi. O'zbekiston prezidentining qaroriga asosan Muhammad al-Xorazmiy nomidagi Toshkent axborot texnologiyalar oliygohining maxsus fakulteti Mudofaa vazirligi axborot kommunikatsiya texnologiyalari va aloqa harbiy instituti etib qayta tashkil etildi. O'zbekiston armiyasining jangovar samaradorligi 10-12%ga, jangovar qudrat qariyb 2 barobarga oshdi. Kattaqo'rg'onda O'zbekiston Mudofaa vazirligi tizimidagi eng katta poligon qurildi.